Assalomu alaykum muhtaram kuzatuvchim. Qandaysiz? Salomatmisiz? Omonat dunyoda omonmisiz? Dunyo tashlaridan charchab qolmayapsizmi? Kuninglar xayrli o'tsin, vaqtinglar ham xayrli o'tsin ilohim. O'lim bo'lmasin. Bedavo darddan Alloh o'zi saqlasin. Salomat bo'linglar. Mana bizni kuzatishda davom etinglar. Bu ihson sifatida hali ochilgan kanalimiz. Ham Koreyani ko'rasizlar. Koreyalik Muhammad Qorini O'zbekistondagi, Koreyadagi hayotini ko'rsataman. Bu bir elchi deydi, bir ajoyib xislatli bola. Shuni kuzatib boringlar, xudo xolasa. Dunyoda tinchlik o'rnatsin bu bola, xudo xolasa. Shunaqa niyatimiz. U bolada tinchlik o'rnatguncha Alloh avvaloki bir sababchi bo'lib, biz hali ochganmiz, kanal ochganmiz bir yaxshilik maqsadida. Sababchi bo'lsin degan demas ko'rsatyaptigan narsalarim mana Koreyadagi mana qandlar ko'ryapsizlarmi hali? Qanaqa so'rg'ich qand hozir nomi birdan esimdan tushib qoldi. Mana ular ham hozir so'rg'ich qand. Qarang, Koreyada. Shunaqa qilib mana paketi. Nimani qarang, shrift kodlari bilan nimani ishlab chiqargan. Nima davlatning shrift kodlarigacha chiqargan mana shu qandni mana nimasi ko'rsatyapti-ku. Shuni mana paketida orqasi tomonini men olib qo'ydim mana so'roqlarigacha 1 yilga berilar ekan so'rg'ich qandlar. O'zbekistonimizda ham shunaqa qilib ishlab chiqarishlar ko'paysin demoqchiman ilohim. Haligi bolalarimiz kasal bo'lmasin, inson hayoti birinchi o'rinda. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana chupa-chupislarni mana shrift kodlari bilan davlat shrift kodlarini ko'rsatib qo'ygan. Agar to'g'ri aytyapman shekilli shrift kodi deb. Qarang, har bitta so'roq qancha chupa-chupis mana qantiga manaqa shrift kodlarini qo'yib qo'ygan. Hozir men sizga o'zimiznikini ham ko'rsataman. Chunki bu yerda hozir o'zimizgidan ham bor edi. Muhammad Qori kecha kun tiqilib qoladi deb bermadi. Mana bizni o'zimiznikilar hozir uzoqroq dedi. Mana sizga oldim. Mana o'zimiznikilarda bunaqa narsalar bormi yo'qmi bilmayman. Kodlari bormi ko'ryapsizmi? Oddiy mana marmelad qantiga ham chiroyli qilib mana tagidagi mana nimasi ham so'rg'ich, mana nimasi ham mana so'rg'ich, mana ham qand mana. Qarang, bantilarni qilib chiroyli bir hali podarishnik qilib bolani nimasiga o'ziga tortadigan qilib mana marmeladga shunaqa qilib o'rab qo'ygan. Mana marmeladlarni ham qarang. Mana bu pechonelari ham shunaqa paketga upakovka qilib qo'ygan. Haligi infeksiya tushmasin deb har xil nima shang-panglar tushmasin deydimi. Bularda inson hayoti birinchi o'rinda deyapman-ku Koreyada. Mana Koreyani qanti-yu, men O'zbekistonimiz qantiga nolimayapman. Burasida haligi sifat sertifikatlari hammasi bor demoqchiman. Bosilib yozilgan unaqa ochiq-sochiq narsa berilmaydi bolalarga. Hammasi maxsus o'sha sog'liq tekshirgan davlat epidemiya tekshirgan holatda bolaga qandlar beriladi, yegulik beriladi demoqchiman. Kuninglar xayrli o'tsin. Biz davlatimiz ham boy, xudo xolasa. Shunaqa ishlab chiqaruvchilarimiz ko'paysin ilohim.